Kalbimin içinde sen, kalbinin dışında ben. Bu hikayede yanan ben oldum. Bolami, qiz bolami bu? E, bugun mana shu bola bilan qizni kommentariyasini o'qiymiz. Bu videodan keyin miyam bilan orani ochiq qildim. Aka, bez miya qiynalanlar. Menda o'tkazib yuborish imkoniyati bor edi. Aka, kech qoldingiz. Uxlab tursam o'tib ketsa kerak. Aka o'tmaydi-yo. Ayb o'zimda. Ko'rmasdan o'tkazib yuborishim kerak edi. Iltimos, o'qonlanyapti, bizni videomizni ko'rmanglar. Ruhiy zarba oldim. Sana barchamiz ruhiy zarba olyapmiz. Bizlar o'sha zarbaga tushib qoldik. Mana. Ko'rishinglar mumkin natijasini. Mana.